qarindoshlar. Sharq Turkiston Surgunda hukumati televiziyasining xabarlar programmasini ko'rishingizni qizg'in qarshi olamiz. Zimiston qish jurnalining xabariga qaraganda, Angliya hukumati Xitoyning Sharq Turkistondagi Uyg'ur va boshqa turkiy millatlar ustidan yurgizayotgan irqiy qirg'inchilikni e'tirof qilishga aloqador ultimatum topshirib oldi. Angliya hukumatidan Xitoyning Sharq Turkistonda yurgizayotgan irqiy qirg'inchiligiga qarshi turish talab qilindi. Payshanba kuni Angliya parlamentida Angliyadagi ministrlarning Xitoyning Sharq Turkistonda yurgizayotgan vahshiy qilmishining irqiy qirg'inchilik yoki emasligini qaror qilishiga doir taklif o'tirg'a qo'yildi. Ministrlarning Nusrat G'anining o'tirg'a qo'ygan dalillarini analiz qilib, irqiy qirg'inchilik deb qaror qilish uchun 2 oy vaqt sarf qilindi. O'tgan yili 4-oyda parlament Xitoyning Sharq Turkistondagi vahshiyliklarini irqiy qirg'inchilik deb e'tirof qilgan. Ministrlarning Jeneva kelishimining ro'yiga asosan irqiy qirg'inchilik ekanligini e'tirof qilishi, Sharq Turkistondagi Uyg'ur va boshqa turkiy millatlarga yurgizayotgan irqiy qirg'inchilikqa o'rtaq bo'lib qolmaslikka chaqiriq qilingan. Xalqarалық dokladlar, qonuniy fikrlar va parlament bayonoti va boshqa dalil isbotlar Xitoyning Sharq Turkistonda irqiy qirg'inchilik yurgizayotganligini ko'rsatgan bo'lib, Angliya hukumati buningdan xabardor, ammo mas'uliyatini ado qilmagan. Sharq Turkistonda 2017-yildan beri davomlashayotgan irqiy qirg'inchilikdan xalqaro jamiyat xabardor bo'lgan bo'lsa-mu, hozirgacha hech qanday ahamiyatli harakat qo'llanmadi. Yan Sirlan Duncan Simis Xitoyning dunyoning har qaysi joylaridagi yoshirin va ziyonli tarafini ogohlantirib, Uyg'urlarga qarata yurgizayotgan irqiy qirg'inchilikning erkin dunyoga uyg'onish chaqiriqi bo'lishi kerakligini, Xitoyning demokratiyani yo'qotishga urinayotganligini aytdi. Nusrat G'ani Angliyaning irqiy qirg'inchilik deb e'tirof qilishini, irqiy qirg'inchilikning oldini olish va jazolash majburiyatidan voz kechmasligi kerakligini, hukumat siyosatining aksicha irqiy qirg'inchilikning oldini olish va uni jazolash majburiyatining xalqaro sudning irqiy qirg'inchilikni adliya jihatdan bekitishni talab qilmaydiganligini aytdi. Partiya halqıgan siyasi yo'llar hukumatning Xitoyning Uyg'urlarga tutgan muomalasiga qarata tutgan pozitsiyasini aybladi. Sharq Turkiston surgunda hukumati Twitter betida buningga inkos bildirib, Angliya hukumatining Xitoyning Sharq Turkistonda yurgizayotgan vahshiylikni irqiy qirg'inchilik deb tunib yetishini, irqiy qirg'inchilikning oldini olish belgilamasi bo'yicha o'z mas'uliyatini ado qilishini, xalqaro sudga Xitoy amaldorlari ustidan sunilgan Sharq Turkiston da'vosini qo'llashini talab qilamiz dedi. Janubiy Xitoy Attigilik Post jurnalining xabariga qaraganda, atalmish Şinjan Avtonom rayonluq partikomining sekretari Ma Shunri Millatlar ittifoqini qo'g'dash, dinni sotsializmga moslashtirish kerakligini aytgan. Ma Shunrining rasmiy vazifaga o'tirishiga 4 oy vaqt qolgan bo'lib, u bu fikrini mart oyida Xitoyda yilda bir qatim o'tkaziladigan qonun turg'izish yig'inidan ilgari siyosiy yo'llar va qurultay a'zolari bilan chaqirilgan siyosiy maslahat kengashi yig'inida o'tirg'a qo'ygan. Shundaqla Xitoy osonliq deb atалgan omma va diniy zotlarning omma orasidagi ta'sir kuchidan to'liq foydalanish, har qaysi millatlar aro keng ko'lamda almashtirish va birlashishni ilgari surish, Xitoy davlati, tarixi, millati, madaniyati va diniga bo'lgan to'g'ri ko'z qarashni mustahkam turg'izish, qonunni qo'g'dash, qonunga xiloflik qilganlarga zarba berish, oshqulliqni tizginlash, chet elning singib kirishiga qarshi turish va barliq jinoiy qilmishlarni yo'qotish prinsipida ching turish. Dinlarni sotsialistik jamiyatga moslashga aktiv yetaklash, diniy doiralarni dinni qattiq boshqarishda boshlamchi bo'lishga yetaklash, halqiliq paytda siyosiy jihatda ishonchli bo'lish kerakligini aytdi. U dinni qattiq va atrofliq boshqarish ideyasini alohida ta'kidladi. Rayonluq xalq qurultiyi yerlik qonun chiqarish organiga sunilgan xizmat dokladida atalmish Şinjanda uda 5 yil ichida zo'ravonlik, terrorlik hujumi yuz bermaganligi bayon qilingan. Baş ministerimiz Salih Xudoyer efendi bununla inkos bildirib, Xitoyning Sharq Turkistondagi yangi mustamlakachi boshqaruvchisi Ma Shunri taraqqiyot va bir gavdalash nomida Xitoyning Sharq Turkistondagi mustamlakachilik, irqiy qirg'inchilik va ishg'oliyat harakatini davomlashtirishga va'da berdi. Uyg'urlarni qutqizishning birdan-bir yo'li Sharq Turkistonning mustaqilligini asliga keltirish dedi. Guardian xabarlarining 24-yanvardagi xabariga qaraganda, Avstraliya Uyg'ur jamiyatining raisi Adam Turan efendi Sharq Turkistonda irqiy qirg'inchilik davom qilayotgan ahvol ostida Avstraliya tanargatchilarining Beijing qishliq olimpik tantarbiya musobaqasiga qatnashishi haqiqatanmi kishini azoblaydi dedi va bu o'yinni diplomatik boykot qilishning irqiy qirg'inchilikqa qarshi turishdagi yetarli tadbir emasligini aytdi. Bosh minister Scott Morrison 12-oyda amaldorlarning qatnashmaydiganligini, ammo tanargatchilarning qatnashadiganligini aytgan edi.
Avstraliya Olimpik komitetining raisining yaqinda Xitoyning qiliqlarining hayron qolarliq ekanligini aytishi, uning Xitoyning kishilik huquq masalasiga bo'lgan andishalarini tushuntirib berdi. Avstraliya Olimpik komiteti bayonotchisi Xalqaro Olimpik komiteti qonunining 50-moddasiga asosan tanarkatchilarning rasmiy maydon sirtida erkin fikr bayon qilish erkinligining borligini aytdi. Biz yashashimiz uchun hur, mustaqil bir millatning bolasi bo'lishimiz kerak. Mustaqillik bir hayot masalasi deydi Mustafa Kemal Atatürk. Vatani mustaqil bo'lmagan millat qulga qulchilik qilib yashaydi. Allah insonni bir o'ziga qulluq qilib yashashga buyurgan. Demak, mustaqil vatani bo'lmagan bir millat ikkala dunyolikni yo'qotadi. Shunga faqat Allohga qul bo'lib, bu dunyodami izzat hurmatimiz bilan yashab, oxiratdami Allohning mukofotiga erishimiz deyotganmiz. Vatanimizning mustaqillik uchun kurash qilishimiz lozim. Kurash qilish tavranmas iroda bilan aqlni qo'llanib amaliy harakat qilishda ifodalanadi. Bu yerda qat'iy amal qiladigan bir prinsipning borligini idrok qila olsak, hammamiz birlikda harakat qila olamiz. Hurmatli ko'ruvchilar, xabarlarimizni ko'rganlar uchun ko'p rahmat. Kelar qatimki programmamizda ko'rishguncha Allohga omonat bo'laysizlar.